L'âme en peine, il vit mais parle à peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Peut illuminer la nuit, un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi et il y a moi, et personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie, love story. Love story. Love story. O'zimizning o'zbekcha urf-odatimizga ko'ra kelin salomini boshlamoqchimiz. O'rtaga gul tashlaylik, ko'ngillarni xo'shlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda kelin salomini boshlaymiz. Avval boshda bismillah, yaratganga tavallo. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang Parvardigorimga salom yo yor. Qabul aylang Qodirga sizga salom yo yor. Tog' toshni qirqilgan, ikki gulni qilgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang Parvardigorimga salom yo yor. Qabul aylang Parvardigorimga salom yo yor. Makkatillar yo'lida joy namozi qo'lida. Makkatillar yo'lida joy namozi qo'lida. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang bobojonlari sizga salom yo yor. Qabul aylang momajonlari sizga salom yo yor. Darvozasini keng ochgan, to'ylarga pullar sochgan. Darvozasini keng ochgan, to'ylarga pullar sochgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang qaynotasi sizga salom yo yor. Qabul aylang qaynotasi sizga salom yo yor. O'g'il tug'ib eringan, to'y qilgani kelingan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yo yor. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yo yor. Tog'ajonlar tayyormisiz? 3 kun oldin kelganlar, kostyum birik kiyganlar. 3 kun oldin kelganlar, kostyum shimni kiyganlar. Kelin salom qiladi, yig'o bilan egiladi. Qabul aylang tog'ajonlar sizga salom yo yor. Qabul aylang tog'ajonlar sizga salom yo yor. Opajonlar, mana shu yerda kuyovto'raning kelinimizning opalari bor ekan. Bir hafta xizmat qilgan davomida yugurib yurib sizlar uchun kelin salomimizni boshlamoqchimiz. Mehmon kelsa xush degan, mehmon xona qo'sh degan. Mehmon kelsa xush degan, mehmon xona qo'sh degan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang opajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang opajonlari sizga salom yor yor. Ko'rmanlar uchun tashakkurlar. Opalari salomat bo'lingizlar. Endi ammalari tayyormisiz? Ammajonlari. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang hamma podsholar sizga salom yor yor. Qabul aylang hamma jonlar sizga salom yor yor. Xalajonlari tayyormisiz? Qoshga qosh ko'zlari ilikday, shamga toqqan pirikday. Qosh ko'zlari ilikday, shamga toqqan pirikday. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang xalajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang xalajonlari sizga salom yor yor. Ana endi qoshlari tayyormisiz? Hamsiyalari. Poydevordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Poydevordan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang qo'shni jonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang qo'shni jonlari sizga salom yor yor. Opamiz keling. Endi esa Kiyotiraning oshlari, barcha oshlari tayyormisiz? Sizlar uchun kelin salomini bermoqchi. Sochlari qiyshiq qaragan, qizlarga havasla qaragan. Sochlari qiyshiq qaragan, qizlarga havasla qaragan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul aylang oshnajonlari sizga salom yor yor. Qabul qiling oshnajonlari sizga salom yor yor. Salomat bo'lingizlar oshlari, ko'rmanlar uchun tashakkurlar. Endi esa kelinlarimizning dugonajonlari uchun kelin salomi. Tekokda jonni boshlatgan, tekokda jonni boshlatgan. Yigitlar kirsa g'otgan. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul oling dugonajonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang dugonajonlar sizga salom yor yor. Odamlarim odamlar, eshitmadim demanglar. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul qiling tog'ajonlari, ammajonlari, xolajonlari, bolalari, amakilari, bola-bachchalari, tog'alari, jiyanlari, ammalari, xalalari, hammalariga Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Baxtli bo'ling yor yor. Kiyovlar uchun navbat yetib keldi kelinlarimiz. Qani bir-birlaringizga ro'para bo'lingizlar. Hurmatli kelinlarimiz, kiyovlar uchun kelin salomini boshlamoqchimiz. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori. Yigitlarning sardori, kelinchagimiz xaridori. Kelin salom qiladi, yig'o bilan yegiladi. Qabul qiling kuyov sizga salom yor yor. Qabul aylang kuyov bola sizga salom yor yor. Baxtli bo'lingizlar, qo'shalaringizda to'ylar muborak bo'lsin. Kiyovlar, sizga katta iltimosimiz bor. Kelinlarimizning oylik yuzini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Qani? Guldiroz qarsaklar bilan oshlari. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shu yerda kelinimizning qo'shyapti. Yugurib yugurib yerilmagan, charchashini bilmagan, kelin salom qiladi, ig'vo bilan yegiladi. Qabul qiling patronlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang patronlari, sizga salom yor yor. Baxtli bo'lingizlar deymizda. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlarimiz sizlarni keng davramizga baxt valsiga taklif qilamiz. Marhamat. Il croit c'est tout, il la voit partout, il attend de vous une rose à la main, pareil matin. Rien d'autour n'est de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et parle souvent. Il n'est pas fou, il aime c'est tout, il la voit partout, il est temps debout, debout, une rose à la main, non, comme rien ne le tient. Dans ses love story, dans ses love story, dans ses love story, c'est love story. Promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Une bougie comme illuminer Hurmatli kelinlarimizni joylariga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Hurmatli kelinlar, joylaringizga o'tirishlaringizga, taxtlaringizga o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Turkmaniston, O'zbekiston, yaqin yiroqdan Istanbulning barcha turoqdan tashrif buyurgan mehmon va mezbon, hazrati inson, Allohning qarzi yo'q, insonning farzi bo'lmish salomimni yo'llamoqdaman. Assalomu alaykum o'tirganlar, turganlar, o'ylanganlar, bo'ydoqlar, qora qoshli qalamlar, oyday go'zal sanamlar. Xalajonlari-yu ammajonlari to'yga kelgan tek kalomim qabul qiling salomim. Sizni bizni shu yerga jamijam qilib turgan davramiz to'g'risidagi ikki yosh, biri oy, biri quyosh. Zuhra va Tohir, Farhad va Shirin, Layli va Majnun o'z baxti misolida ovlanib, tovlanib hammaning ko'nglini birdek olib turgan kechamizning shahzodasi Kuyovtura Bobonazar bilan kechamiz malikasi kelinoyimiz Yulduzxonlarning baxt to'ylariga xush keldingizlar, aziz mehmonlar deymiz. Hurmatli mehmonlarimiz, bugun mana shu cheriklarni hurmat izzat qilib kelgan do'sti yorlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, kechamizga tashrif buyurgan san'atkorlar, kameramanlar, shaxsan raislik sifatida o'zimning nomimdan hurmatli kelin-kuyovlarimiz, bugungi tutgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin. Labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri sira-sira arimasin. Ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan kelinchik qutlaymiz bugun to'yingiz, astonasi nurga to'lsin uyingiz. Shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Quvonchga suyanib turib shodlik soqmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida xushnud davom etavering. Endi azizlarim, o'zlaringiz bilasizlar, har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning, bugungi juftimizning baxt to'ylarini ochib berishi tabrik so'z navbatini hurmat ehtirom ila Kuyovturaning Kamil akasidan tabrik so'z navbati eshitmoqchimiz. Keling, Kamil akasi, tabrik so'z navbati, to'y mikrofoni sizga muntazir. Kamil akasi davramizda bormi? Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan mehmonlar. Avval birlashamiz. Shu to'yning sabablari bo'layotgan tog'bachamiz Bobonazar va ular qo'sha qarisin. Nasib qilsa Xudojon ularga baxt, saodat, umrlari uzoq, umrlari boshlari ko'p bo'lsinlar. Nasib qilsa mana shu to'ylarni yaxshigina o'tkazaylik, qarindoshlar. To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Ya'ni san'atkorlarga rahmat. Guldiroz qarsanglar bo'lsin mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar. Shuning bilan to'yimizni ochildi deb e'lon qilamiz. Endi kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan barcha aziz mehmonlarimiz, hammalaringizni keng davramizga yig'ilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yaqindan ishtaha tilaymiz. Har bir inson elning oldidan bir kamsiz o'tsam degan niyatda to'y qiladi. Ana shu to'yning jozibali, qiziqarli, ajoyib, xushchaqchaq bo'lib o'tishiga esa siz aziz mehmonlar biz san'atkorlar katta sababchimiz. Kelingizlar bir yoqadan bosh chiqarib, bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ajoyib, qiziqarli, xushchaqchaq qilib o'tkazishga urinaylik aziz mehmonlarimiz. Shunday hurmatli mehmonlarimiz, shunday ekan navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga sizlar uchun bizning Turkmaniston xalqimizning ko'ydondoq e'tirofidan Nigoraxon hamda Oroljon sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Tegirmon navbati bilan, buyuk san'atkor hurmati bilan deganlaridek navbatimizni qo'shiqqa beramiz. Albatta sizlar yemak vaqtida sizlar o'ynaydigan emas, sizlar tinglaydigan duyg'usal sharqlar yangraydi azizlar. Ah ko'cha, tor ko'cha, kezib kezib boraman, suratingni tonggacha chizib chizib boraman. Tuproq ko'cha, tor ko'cha, kezib kezib boraman, suratingni tonggacha chizib chizib boraman. Oydin oydin yuzing bor, eslab eslab boraman, sendan bo'lak kimim bor, bo'zlab bo'zlab boraman, sendan bo'lak kimim bor, bo'zlab bo'zlab boraman. Dilazarim dilazar, mening dilimga ozor, ketolmadim voz kechib, sendan bo'lak kimim bor. Dilazarim dilazar, mening dilimga ozor, ketolmadim voz kechib, sendan bo'lak kimim bor. Mening halim so'rganlar, bu ahvolim. Mashug'imni bas bas. Sog'inib qolsin deysangmi, sog'inib qolsin deysangmi, qag'inib qolsin deysangmi, shazirib qolsin deysangmi, har kuni yuragimda og'rib qolsin deysangmi, yuragimning eshigin qag'ib turgan ash ash bir og'izsiz aytayin mashug'imni bas bas. Bilmesin o'sha kun ko'zlaringga yosh yosh, artiq ko'rarmen seni o'zga guldan ras ras. Bilmedim ne otuldum, bilmedim ne ottum. Mende qanday bor gunoh, bolalar aytdi bor gunoh. Men haqimda yetilmish yuragimda atirda. Yuragimning eshigin qag'ib turgan ash ash bir og'izsiz aytayin mashug'imni bas bas. Yuragimning eshigin qag'ib turgan ash ash bir og'izsiz aytayin mashug'imni bas bas. Azar azar kaderimizi yazar, böyle gelmiş. You've got erkak tishorti, Qilich tog'asi tomonidan 100 TL priz, 10 ta ro'mol, kelinning Safura opasi tomonidan 10 ta ro'mol davramizga prizga kelib chiqqandi. Hozir davramizda eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini tutsamdan kelib, prizlarni olib ketishni so'raymiz. Marhamat qilib birinchilar qatorida Asal, Gulsevar, Gulsevar ammasi, Bo'riboy tog'asi, O'g'ilshir kelin tarafdan, ya'ni Roman tog'asi, Zulfiya, Nilufar mehmonlarimiz, Boybo'ri, Diloram, Malika. Kelingizlar. Yana takrorlan ismlaringizni o'qimoqchiman. Asal, Gulsevar singlimiz, Gulsevar ammasi, Bo'riboy tog'asi, Roman tog'asi, O'g'ilshir hamda mana shu yerda Boybo'ri, Diloram, Malika, Zulfira, Nilufar mehmonlarimizni prizga taklif qilmoqchiman. San'atkorlarimiz mana chiroyligina sozlar ortida. Yana ham prizlarimiz yo'q. Marhamat qilib, Hayitgul ammasi, Xalida Xudog'ayi, Lola Xudog'ayi, Xuncha, Lochin, Begimoy xolasi hamda Umida kelini. Davramizda bo'lsangiz kelingizlar. Hayitgul ammasi, Xalida Xudog'ayi, Lola Xudog'ayi, Xuncha, Lochin, Begimoy xolasi, Umida kelini. Qani? Ana endi prizlarimiz shu. Kuyovto'raning oshlarini taklif qilmoqchiman. Hozir Bobush, Husniddin, Ilhom oshlari. Kelingizlar. Turkmaniston havosi sart bo'ladi, yigitlari mard bo'ladi deyishadi. Kelingizlar oshlari. Hozir Bobush, Husniddin, Ilhom. San'atkorlarimiz yana soz bilan yigitlarimizni taklif qilmoqchiman. Prizlar uchun, oshlar uchun. Hozir Bobush, Husniddin, Ilhom. Yigitlarimiz, ko'rsaga qara. Ko'rsak. Barakalloh. Ha! Bosh yigitlarimiz, ha! Ha! Ketdik. Ha, ha, ha. Azam, Bobush. Endi esa hurmatli mehmonlarimiz, hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarning diqqatlaringizga kuyovlar, sizning Polshada ishlab yurgan Arslan oshnangiz tomonidan $200 prizimni aka to'ylarda mana shu kameralarda ko'rinsin, topshirib qo'ying deb iltimos qilishdi. Hozir san'atkorlarimiz soz bo'lsin, Polshada ishlab yurgan Arslan oshnangiz tomonidan $200 qabul qilasiz. San'atkorlarimiz soz bilan kamerachilar, kamerachilar kel. Karimjon jiyani bor. Karimjon jiyani tomonidan tog'am chaqqan chiqadimi, yangam chaqqan chiqadimi, qaysi biri ekan deb qani Karimjonning prizlarini topshiramiz. San'atkorlarimiz soz bo'lib tursin. Hurmatli kelin-kuyovlar, o'rtaga kelasizlar. Oshlari lutfan iltimoslardan yordam yo'q, hech kim o'rtaga kelmasin. Faqat kelin-kuyovlar bo'lsin. Karimjon, olib keling, tog'asi yangasi uchun. Bilmoqchi ekan. Karimjon uchun qani 1 2 7 ketdi. Qara, sozlar ostida ham kuyovto'raning ham kelinimizning otalarini taklif qilamiz. Davrani kengroq olasizlar. Davlat ham kerak yigitga, savlat ham kerak yigitga, ota ham kerak yigitga, eri ham kerak yigitga. To'ylarida shunday osh bo'lgani, opa ham kerak yigitga deb opalarni taklif qilamiz. Mana sarsangiz o'tirsin. Otajonlar. Mehmonlarimiz, davrani kengroq olasizlar. Navro'z jizzasi hozir kim oladi o'yinni o'tkazmoqchi ekan. Davramizga yigitlarimiz, sizlarni kim oladi o'yiniga taklif qilib qolamizda. Navro'z jizzasi olib keling. Yigitlarimiz, sizlar tayyor bo'lingizlar. Davramizga kim oladi o'yinni boshlamoqchimiz. Avval aroqni ichib, keyin pulni olasizlar. Yigitlarimiz, shoshmasdan, shoshmasdan, asta-asta. San'atkorlarimiz, qara, soz bilan. Kiringlar, yigitlarimiz. Davrani kimlar olingizlar? O'zingiz ko'rsating. Qars, qars, qarsni oling, pomidorni gullating. Tez, tez katta bo'ling, o'zingiz ko'rsating. Geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler, geceler, ay geceler. Ama azap bana ne düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. mehmonlarimiz, men qaror berolmadim. Zulfira deganlar qo'l ko'tarsin. Bahrom deganlar qo'l ko'tarsin. Qani, Bozormon Zulfira xon, Bahrom xafa bo'lmaysiz. Zulfira, yana bitta chiroyli raqsga tushasan. 100 ta prezimiz Zulfira, siz uchun. Qani, san'atkorlarimiz. Zulfira xon uchun. Rustam jizdasi, Abror tog'asi. Mana shu yerda Nigoraxon singlimiz, sizni ham taklif qilamiz. Kelinimizning do'stlari Ma'mura, Dilora. Kelingizlar, sizlarni ham taklif qilmoqchimiz. Xudolarga qo'shildi. Ilhom. Mana. Qodir, Rustam, Rustam, Abror, Nigora. Kelinning do'stlaridan Ma'mura, Dilora. Bahrom. Bahrom, o'rtaga qo'ying. Bahrom, mana. Ha! Bor deyishyapti. Kelingizlar, kursdoshlari, kelinimizning bormi davramizda tabrik so'zlarini sizlardan eshitmoqchiman. Kelinimizning kursdosh o'rtoqlari, singillarimiz, kelingizlar, tabrik so'zlari to'y mikrofoni sizlarga muntazir. Bağlanarak gitsin. Yaşantınız boyunca ömür boyu mutluluklar dilerim. Yuvanızdan hiçbir eksik olmasın. Ömür boyu mutluluklar dileriz. Rahmat. Kursdoshlarning ajoyib sovg'alari, oltin uzuk. Kerimjon. San'atkorlarimiz soz bilan ko'rasan bobonizlar, hammasi yaxshi bo'ladi. Keladi zo'rlardan zo'rlari albat. Tugaydi gumonlar, tugar malomat. Chin do'st bo'lsin sen uchun sabr va toqat. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Aziz mehmonlarimiz, davramizga pastalar kelsin. Oshlari guldiroq, qarsaklar ostida qani. Bir-birlaringizga shirinlik tortlarini taqdim etkaysizlar. Yo'qchilik ayolga emas, seçilib. Dardu hasrat yer ekan ko'rgan torina. Ko'z yoshing yuvmaydi zamin shorina. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan yo'rina. Yo'qchilik yiqitar yigit zorina. So'zing ham o'tmay qolar ekan yon. Qochishadi oshna og'ayni seni ko'rgan choq. Qani ishongan bor, suyangan tog'. Yo'qchilik yiqitar yigit zorina. Omad yo'q ataligi ham o'tmaydi tishi. Yo'qlar kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomard pastkashlarga tushadi ishi. Yo'qchilik yiqitar yigit zorina. Yigit yiqilsa nopok xotin so'ra. Ko'rmaganning ko'rgani ko'rsin jo'ra. So'rasang bandadanmi, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar yigit zorina. Qadahlar yig'ilsin. Ana. Ot yetishtirishda sig'maydi pastga. Bozordan o'ynagan mast qilmoq uchun. Bir nur qadahlar ko'tarilsin yana. Kelin-kuyovlarning bahori uchun olingizlar. Ana. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni dunyoda sevgining borligi uchun. Olaylik do'stlarim ushbu qadahni kelin-kuyovlarning baxt to'ylari uchun. Salomat bo'lingizlar. Hayotlaringiz oldingizdagi to'rtga bishirib, shampanskidek jo'shqinli kitoblik mazmunli ko'ytan sovg'alarining tini bo'lsa ilohim. Bahorda ne eksang dalangdan qaytur. Oq urib tiz cheksang molangdan qaytur. Otangni onangni asrasang bolangdan qaytur. Mayli charxning toshi tars kelsa ketsin. Otang ketmasin, onang ketmasin. Boshingdagi toji Ka'bang ketmasin. Mana shunday ekan bugungi Kiyotiraning baxt to'ylariga ota-onasi qatnasha olmasa ham to'y boshida opajoni, to'y boshida mana opasi, Kiyotiraning opasi, sizlar ham ikki og'iz shirin so'z eshitib qolamiz. Albatta, opa ona o'rnini bosadi deyishadi. Keling. Albatta hurmatlarimiz bu sevinch ko'z yoshi. Nikoh o'zigina opajonni topshirasiz. Albatta sevinch ko'z yoshi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. To'lsa hamki 90, 100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tun kun Xudodan baxtimiz so'rab. Eh, onasiz qolganlar tinmaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda yursin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik, yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Salomat bo'ling. Nikoh o'zi muborak bo'lsin. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz. Sizlar bugundan e'tiboran Turkmaniston xalqimizning yangi bir oilasi deb nom oldingizlar. Yana mana shu yangi oila muborak bo'lsin. Baxt qadriga qo'ygan qadamlar qutlu bo'lsin. Tabriklaymiz. Salomat bo'lingizlar. Baxtlaringiz doim Alloh ochiq etsin deyman. Endi hurmatli mehmonlarimiz, hurmatli kelin-kuyovlarimiz. Hozir ikkita majlis bo'ladi. Birinchi vals faqat kelinchaklarimiz uchun, ikkinchi vals arkadaşlara sizlarni ham davet ediyoruz. Marhamat qilib san'atkorlarimiz, navbat sizlarga, kelinchaklarimizni keng davramizga valsga taklif qilib qolamiz. Elini tutup gitsin ben bu dünyanın sonuna çin gözüne bakıp duysam ben dünyasını. Elini tutup gitsin ben bu dünyanın sonuna çin gözüne bakıp duysam ben dünyasını. Yaşlıyız bahtımız. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Yaxşı ki varımsan. Beni veren Allah'a şükürler olsun. Yaxşı ki varımsan. demoqchimiz, san'atkorlarimiz O'roljon. Chiroyligina soz bo'lsin, Sodiq amakisini o'rtaga taklif qilamiz. Keling. Mehmonlarimiz borida kelayotganlarning bugungi baxt kunlari juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Ana shu yerda kameraga tasvirga olgan kameraman do'stlarimiz, ularga ham katta-katta rahmat aytamiz. San'atkorlarimizdan O'roljon Nigora ham san'atingizga san'at, ovozingizga ovoz qo'shilaversin. Hamda Behruzjon, sizning ham san'atingizdan omad tilaymiz. Endi to'yimizni jamlagan holda Kamil akasi keling, duo bersak. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan yer ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Kamil akasi bormi? Keling. Kelinjonlarning baxtlari uchun duo qilsangiz, to'yimizni jamlagan holda. Kamil akasi bormi? Kamil akasi kelganga qadar kelinimizning gulini bering, gul bosmini o'tkazaylik. Kelinchagimizning gulini tomon. Olib keling. Dugonasi. Endi xafa bo'lmanglar. Faqat o'ylamaganlar. O'ylamagan yigitlar. O'ylaganlar bo'lmaydi. Hozir poya kelsin. Kuyovga chiqmagan qizlarimiz yo'qmi? Bahrom. Kelinga aytaman. Qani, tayyormi? Раз, два, три. Endi takrorda. 2, 3, 4. Tabriklayman. Madinaga Muhammad, Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti qo'shniga rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin demasa, yana Xudo uzun yosh bersin. Tasdiq to'la bosh bersin. Ketmas davlat keng kelib, qozon to'la osh bersin. Bugun ajib to'y bo'ldi. Bahor ila yoz bilan endi uyga qaytaylik. Qo'shiq bilan, soz bilan deb armonda qolmangizlar mehmonlarimiz. Bitta zaklishitini qo'shiq bo'ladi. Keyin yor-yor taronalar ostida kelinjonlarimizni oltin ostonasiga jo'natamiz. Zulfiraxon keling. Nima bo'lsin? Jip bo'lsin, jip. Jip bo'lsin. Gap otida yomonda Xorazmdan salom aytdim salomda qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda gap otida yomonda Xorazmdan salom aytdim salomda qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Desene. Şu günde olup kalsın desene. Yüreğimde geçeyim kalıp aş aş. Ağzı saydayım aşığına bas bas. Gelirsin o şey gözlerimde yaş yaş. Artık görmek seni özgürlüğüm bas bas. Asta, asta.